آسانی شاید. Rollarda Vanessa Raygraf, Mia Sara. Once upon a time. Qadim qadim zamonda. Alla qaysi tomonda deb bolalarga bag'ishlangan sehrli ertak boshlanadi. Agar bu sehrli ertak deganimiz aslida ertak bo'lmasa-chi? Hayotda ro'y bergan voqea bo'lsa-chi? Axir sehrli ertak turi haqiqat ipidan to'qiladi-ku. Lekin bu aql bovar qilmaydigan darajadagi haqiqatdir. Ya'ni uning aks sadolari naqd yer qaridan kelar. Haqiqat shu darajada sirli va qo'rqinchliki, beixtiyor uni tarixini yoza boshlaysan. Ertak shunday tug'iladi. Ota bobolarimiz qilgan amallar ming yildan buyon o'z ajru savobini kutmoqda. Leo, Leo, qarachi bu nima? Nima bu? Ustixonga o'xshaydi. Voy, bu rosa katta-ku. Bahaybat dinozavr suyaklarini topib oldik. Yo'q, dang'illama uyini, bo'sh mashinangni, qari onajoningni ham qo'shib bir o'tirishdayoq poqos yurishi mumkin. Ehtiyot bo'l. Issim o'z borma. Narvonni olib kel. Bo'la qolinglar. Narvonni olib kelinglar. Oyoq osti qilingan qabrda ruhlar bezovta bo'lyapti. Sezyapsizmi? Uç oğlum uç, osmonlarni uç. Yıldızlarını uç, uç oğlum. Uç Jack, uç. Oyog'ingni qo'lga ol. Chop tezroq. Tezroq Jack. Jack! Dada! Yo'q! Salom, sir. Yana bosim qiladingizmi? Salom bo'lsin. Tongga pochtangiz, sir. Rahmat. Qahva beraymi, tuxummi? Qahva, tuxum kerak emas. Mr. Jack Robinsonga kazino qurilishi to'xtatilgan. Doktorning kelyapti. Endi tuxum yesak bo'ladi. Yana tibbiy ko'rak. Oq tuz sug'urta tashkilotlari sog'lig'imga to'la ishonch hosil qilishmoqchi shoqa. Do'stim, seni nega yaxshi ko'rishimni bilasanmi? Yo'q, sir. O'zim ham bilmayman.
O'tay bana javoringa qo'yasiz ser. Yuray urib turibdi, lekin xayolingiz boshqa yoqda. Doktor, sog'lig'im yaxshi. Yaxshi, unchalik maz demoqchimisiz? Yo'q, yaxshi, to'g'risini aytayapman. Yaxshi deganingiz qanday, qay darajada? Juda yaxshi, juda ajoyib. Bu qaday baquvatman. Bir oy, yoki ikki oy ilgarigidaymi? Menga qarang, o'lmoqchi emasman. Shunga qarab muomala qiling, xo'pmi? Gosin, doktor ketmoqchi. O'z ixtiyori bilanmi? Yaxshi, Jack. Judayam yaxshi, mana men ketyapman. Lekin uch oy avval golf o'ynaymiz deb kelishgandik. Nahotki esingizdan chiqqan bo'lsa. Yaxshi, judayam yaxshi. Agar qo'ymasangiz, o'ynaymiz. Mana uchun ishlashingizni o'zingiz bilmaysizmi? Bu ko'pchilik manfaati bilan bog'liq masala. Endi kechirib qo'yasiz. 5 daqiqadan keyin boshqarmada majlisim bor. Siz Robinsonlar ish deb hamisha joningizga qasd qilib kelasiz. 10 ajdodingizdan hech kim shu paytgacha 40 yildan ortiq umr ko'rmagan. Shuni o'ylab ko'rdingizmi? Yo'q, unchalik emas. Darvoqa meni otam samolyot halokatida o'lgan. Bobongiz, bobo qaloningizchi? Ochig'i, avlodimiz erkaklari bu ma'noda omadsizroq. Ha, bu ma'noda hech kim sizlarga yetolmaydi. Lekin sizga maslahatim, dam olganingiz ma'qul. Ta'tilga chiqing, haligi otini mayda birontasi bilan tanishing. Ayollar hayotni chegallashtiradi. Hozircha meni ilojimam yo'q. Sizning ilojingiz yo'q, Jack. Siz omad yulduzlari burjida tug'ilgansiz. Butun umr yotib yeyishga yetadigan pulingiz bor. Keyin. Keyinroq, doktor. Meni yurtimda o'z o'limini xushnud qarshi olish uchun bu notugal hayotning barcha standartini totib ko'rishing lozim deyishadi. Bunga nima deysiz? Ko'rdingizmi, kelajagimiz porloq. Go'sin, men kechroq aytaman. Kegin ishi tomir otib barg yozib ketsam kerak. Salom, Walter. Salom, Mr. Robinson. Necha daraja? -6. Chakimas. Jack, mana bu bugungi kun tartibi. Bu esa hisobotlar. Hisobotlar bilan o'zingiz shug'ullaning. Ma'qulmi? Yaxshi. Aeroportda Mr. McKim keluvdi. Kelib qolishingizni aytdim, lekin u sizni kutib o'tirmay majlisni boshlab yubordi. Julia, ana u kim? Sizni minglab muxlislaringizdan biri. Mayli, o'zim gaplashaman. Telefon raqamini olaymi? Nima deysiz? Yo, yo, kerak emas. O'zingiz gapirsa qoling. Har doimgidek. Yaxshiyamki siz borsiz. Darvoqa, tushlik paytida hamma 5-chi qavatdagi zalda to'planyapti. Nimaga? Otangizni xotirlash uchun. Bugun o'lganiga 20 yil to'ladi. Uzr, Jack. Hech qisi yo'q. Hammasi joyida, albatta chiqaman. Sizdan chiqmasin. Bugun Miss Kilgin bilan tushlik qilishingiz kerak. U bolalari yordam uyushmasdan. Boshqa ortga surib bo'lmaydi. Ha, albatta. Siz judayam to'g'ri siyosat yurgizyapsiz. Rahmat, Julia. Zeleniy choydan o aksiyasi endi chestulda. Xarid qiling va tilla uzib yutib oling. Pepsi. Futbol bilan hamma nafas bo'l. Grippa shamollash alomatlarida sizga Tylenol hot yordam beradi. Shifokor retseptisiz beriladi. Lola, xayrli tong. Salom. Eskizlarni tanlashda yordamingiz kerak. Lola, suratga olish maydoniga chiqing. Aha, nima deysan? Suratga olishchi. Yaxshisi xushbo qahva bilan boshlaganimiz ma'qul. Xushbo'y Nescafe Gold mayin va boy ta'mining bor kuchini his et. Nescafe Gold eng qadrli onlar uchun. Nestle sifati. Sen qaysi Coca-Cola'ni tanlaysan? Klassik mi? Yoki shakarsizni mi? Yurtimizda kuz, zeleniy choy, limon ifori bilan. Ko'rib turganingizdek, mana prezident ham keldi. Salom, Jack. Salom, xonimlar va janoblar. Kechikkanim uchun uzr. Sug'urta kompaniyasini meni salomatligim kuzatilayotgan ekan. Tashvishlanishga o'rin bormikan? Yo'q, hammasi yaxshi. Soppa-sog' ekanman.
Xudoga shukr, endi ishga o'taylik. Biz bo'linmalarni kelgusi yillik rejalarini muhokama qilayotgandik. Protokol oldingda turibdi. Qasr qurilishi nima bo'lyapti? Ish to'xtab qoldi deb eshitdim. Ha, bir muddatga, ahamiyati yo'q. Sabablarini keyinroq aytib beraman. Yaxshi. Keyingi masala Shimoliy Amerika. Villasini obodonlashtirish ishlariga ajratilgan pullar suvdek oqib ketyapti. Vahima qiladigan masu har holda kattagina xarajat qilindi. Villas 20 yilki mustaqil yonilg'i ishlab chiqarish masalasi bilan shug'ullanib kelmoqda. Natija yo'q. Men talab qilamanki, Jack. Meni kechirasan-u, bir soatdan beri seni kutyapman. Mr. Merlinis, yana bir pas kutishingizga to'g'ri keladi. Iltimos. Shoshmasang-chi. Vidas, biz hozirgina seni loyihang haqida gapirishgandik. O'ta qol, o'tir. Jack, nima qilayotganingni bilasanmi o'zi? Endi katta natija kutilayotgan bir paytda qanaqasiga ta'minotni to'xtatib qo'yasan? Vidas, bizga dukakli o'simliklar achitqichdan tayyorlangan tabiiy toza yonilg'i sotgan. Tezlashtirilgan achitish. Biz yil sayin seni shu tadqiqoting uchun millionlab dollarlar ajratyapmiz, lekin har yili sen va'da qilayotgan tuganmas yonilg'i manbai qani? Yo'q. Endi hammasi ravshan. Tushunayapmi? Jack, iltimos, quloq sol. Eshit. Ana ular jim bo'lsin. Vidas, o'tir, iltimos. Hech kimga oson emas, lekin har qanday naf keltirmaydigan soha tugatilishga mahkum. Sizlar faqat daromadni o'ylaysizlar. Hoziroq, tezroq, ko'proq. Vidas, siz unaqa emas. Shunaqa. Yana aslida biz bemisil natijaga erishdik. Bularmi yerlarga mo'ljallangan tez yetiluvchi turagay oqsil. U hatto yiliga 5 mm ham yog'in yog'maydigan sahrolarda pishib ulguradi. Biz ochlikka barham beramiz. Odam bolasining yangi avlodi ochlik nimaligini bilmaydi. Nahotki ko'rmayotgan. Tashlamayotgan bo'lsang, sen dunyoni saqlab qolishing mumkin. Men urug'ni ko'ryapman. Vidas, faqat urug'ni. Otang asli sen uchun bizni mablag' bilan ta'minlagandi. Vidas, hammasi tushunarli. Lekin otang bozor, onang bozor deydilar. Bizni dunyo bo'ylab 30 mingdan ziyod xodimlarimiz bor. Och xalqlar ularga moyana to'lamaydi axir. Shunaqami? Meni kechir. Yo'q, sizlar meni kechirib qo'yasizlar. Nimaga to'planganlaringni ham bilmaysizlar. Nimanidir o'zgartirish ketadigan mablag'laring bor. Lekin sizlar uchun boshqalarning ahvoli bir pul. Chamasi, tanaffus qilishimiz kerak o'xshaydi. Kechirasizlar, iltimos. Jack bilan xoli gaplashib olmoqchi edim. Tashakkur. Bechora Vidas. Unga oson emas. Lekin sen to'g'ri qilding. Shunaqa deb o'ylaysanmi? Shubhasiz. Qasr qurilishi nimaga to'xtatilganligi haqida gapirib bermoqchi eding? Hozir shu ish bilan shug'ullanyapman o'zi. Ertalab Zambiyadan qo'ng'iroq qilishdi, lekin senga buni ahamiyati yo'q. Bugun qanaqa kun bilasan? Albatta bilaman. Jack. Azizim. Otang avliyodek odam edi. O'z o'limini bilgandek, seni otalikqa olib, korporatsiyani boshqarish ishlariga yordam berishimni iltimos qilganda, ishonamanki, senga yordamim tegdi. Qo'ysang-chi, Ziggy. Sen shundoq ham otam deysan.
Sen bugün korporatsiya ro'yxatiga uchun shakana qaror qabul qilmading. Agar otang hayot bo'lganda, unga quvonch bilan bu haqda gapirib bergan bo'lardim. Hammasini aytgan bo'lardim. Hamda ajoyib ustozimni dog'da qoldirayotganimni. Qiyin masalalarni hal qila olib biz haqiqiy erkakka aylanamiz. Keyinchi. Keyin kimga aylanamiz? Uzr, Fransua. Mehmoningiz Miss Gillingham. Jonathan William Duncan Robinson. Kechirasiz. Ondin. Ondin. Ha, obodonlashtirish ishlari. Miss Gillingham, o'tiring. Yo'q. Yo'q. Idoradagi ayol sizmidingiz? Ha, men edim. Bu uchrashuvni juda uzoq kutdim. Yo'q. Har holda muyassar bo'lsiz-ku. Ondin, fransuzcha ismi? Fransuzcha deyishadi. Yaxshi, Ondin. Mendan nima ishingiz bor edi? Jack Robinson. Robinson International korporatsiyasi haqida sizga bir nechta savol bermoqchiman. Demak, jurnalistsiz. Ogohlantirib qo'yay, men juda no'noq suhbatdoshman. Chin so'zim. Yaxshisi, Zigor Makkey bilan suhbatlasha qoling. Sizga o'sha kerak aslida. U bizni xorijiy filiallarimizni boshqaradi. Juda tajribali xodim. Yo'q, menga aynan siz keraksiz. Siz so'nggi Jacksiz. So'nggi Jack? Axir sizni merosxo'ringiz yo'q, Jack Robinson. Hozircha yo'q. 40 chiqdingizmi? Yo'q, 3-4 yil bor. Buni nega surishtirib qoldingiz? Men tushunmayapman. Uzr, Mr. Robinson. Shampan vinosidan boshlaysizmi? Yes. Ha. Billur 90-dan. Yaxshi, sir. Yo'q, shoshmang. You don't like champagne? Shampan vinosini xush ko'rasizmi? Hech qachon ichmaganman. I've never tasted it. Shampan vinosini olib kelavering. Hech qachon ichmaganman dedingizmi? Qayerliksiz o'zi? Do you know the story? Jack Valoya poyasi haqidagi tarixni bilasizmi? Nimani? Ertakni deng, albatta, lekin buni menga nima aloqasi bor? To'g'ridan to'g'ri. Axir hayotingiz o'sha ertakka o'xshamaydimi? Bila olmadim. Bilasiz. Nima desam ekan, Jack devlarni yengib, korporatsiyaning lovga poyasiga chirmashib, yuqoriga o'rmalamoqda. Ha, keyin u devni o'ldirib, xazinani o'marib ketadi. Shundan beri baxtli hayot kechiradi. Lekin devni o'ldirib, xazinani o'marganim esimda yo'q. Lekin shundan beri baxtiyorman, shunaqami? Judayam o'jar ekansiz. Go'zalsiz, lekin haddan tashqari o'jarsiz. Kechirasiz, u men biroz dovdirab qoldim. Qasr, mehmonxona qurilayotgan joy, o'rni qabriston. Qabriston? U yerdan qabr topilgach ish to'xtatilgan-ku, axir shunaqami? Nimalar deyapsiz? Har holda sug'urta idorasining tergovchisi bo'lmasangiz kerak. U yer tagida nima yotganligini juda yaxshi bilasiz. Ko'p yillar sir saqlangan. Jinoyat, Jack Robinsonlar boyligini manbai haqidagi haqiqat. Judayam haddingizdan oshib ketdingiz. Suhbat tamom. Salomat bo'ling. Meni kechirasiz, Mr. Robinson sizni yana bir Gillingham so'rayapti. Mr. Robinson, Mary Gillingham, bolalar himoyasidan. Ming bora uzr, biroz kechikdim. G'alati ishlar. Kimdir qo'ng'iroq qilib, uchrashuvni qoldirayotganligingizni aytdi. Men vaqtni aniqlashtirish uchun qayta qo'ng'iroq qildim. Kotibangiz oldi. O'tirmaydi, ha, Julius. U juda iltifotli ayol. O, shampan vinosi. Ajoyib. Hello. Ziggy, Jackman.
Jack, soat endi 7 bo'ldi. Ziggy, nimalar bo'lyapti o'zi? Bugun menga qandaydir qabriston haqida gapirishdi. Qabriston? Ha. Bir go'zal xonim bugun meni kayfiyatimni buzdi. Qasr tagidan chiqqan narsalarni so'rab surishtirdi. Nima qilib begona ayol bilan oilaviy masalalarni muhokama qilib yuribsan? Hech narsani muhokama qilganimiz yo'q. Men faqat eshitib o'tirdim. Ziggy, u yerda nima bo'lyapti o'zi? Shunchaki bir kichkina ko'ngilsizlik. Baxtsiz hodisa. Baxtsiz hodisa? What do you mean? Ha, shunaqa. Seni bezovta qilmay o'zim to'g'rilamoqchi edim. Bezovta bo'lishdi. Nima kompaniya uchun jon kuydiradigan Robinsonlarning birinchisi menmanmi? Birinchi emassan. Umid qilamanki, oxirgisi emassan. Ziggy? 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 Jack Robinson, o'g'ri va qotil. Ishin ursin. Bu gapingizni lut deb qabul qilaman. Sen qayerdan kelib qolding? Meni yurtim Cleveland. Albaniyada shunaqa joy bor. Mayli, mayli. Meni hayratga solding. Sendvich, biror nima ichasizmi? Darvoqa, namunali uy jurnalida chilangarlik san'ati degan maqolani o'qib qoldim. Faqat quloq solib o'tiraversangiz, haqiqatga yetisha olmaysiz deb yozishdi. Muammoni hal qilish uchun quvurlarni tozalash kerak ekan. Quvurlar istolgan demoqchimisan? Yaxshi dam oling, sir. Go'sin. Ha, sir. Angarga qo'ng'iroq qil, samolyotga yonilg'i to'ldirib qo'yishsin. Xo'p, bo'ladi. Suyagingni etib men talqon, xamir qorib yopajakman non. Avval eshitgansan, ha? Har holda suyaklaring talqonga aylanayotganini his qilish yoqimli ish emas. Yo'qolsin Robinson. Yo'qolsin Robinson. Nima gap? Nima bo'lyapti o'zi? Kimdir o'lganmi? Bularga nima kerak? Bir ishchi shikastlangan. Bugun u o'libdi. Men qasr yaqinidaman. Alo? Rostaram qanaqadir ishkal. Bekor u yoqqa boribsan, Jack. Hokimiyat hozirgina u yerni jinoyat markazi deb e'lon qildi. Jinoyat markazi? Ziggy, eshitilmayapti. U yerdan chiqib olishing kerak, Jack. Eshityapsanmi? O'zing omonmisan? Qishloqda ko'rishamiz. Stokers qahvaxonasida. Stokersda? Jack, kimligini aytma. Mahalliy aholi isyon ko'taryapti. Men. Men bo'yarni bilaman. Mr. Robinson. Andin. Andin. Thank you.
Reporter misan? Ha, reporterman. Bu qimorxona. Ha, o'tishsin. U bizni xona vayron qiladi. Mana ko'rasiz. Hammasi joyida azizim. Bu seni do'stingdan. Ana o'zi. Politsiya Lanselot qasrini jinoyat markazi deb e'lon qildi. Unga yaqin joylarda aholi norozilik namoyish o'tkazmoqda. Qurilishdagi sirli falokat tufayli bir ishchi halok bo'lgan, yana bir ishchi og'ir yarador. Qishloq ahli qurilish to'xtatilishini talab qilmoqda. Politsiya tartib o'rnatishga urinyapti, lekin namoyishchilar o'z joylarini tark etmayaptilar. O'zingizmisiz? Kelishingizni bilardim. Qachon keldingiz? Mendan oldin bu yerda bo'lishingiz uchun uchib kelishingiz kerak bo'lardi. Men yana bir ikkita savolim bor. Rostami? Xo'p desiz, men ham sizga savolim bor. Mana buni siz jo'natdingizmi? O'g'ri va qotil. Sal oshirib yuborilmaganmi? Qo'rqasizmi? Meni? Qo'rqmayman. Bekor qilasiz. Nimadan qo'rqishim kerak? Mana bu qabrda yotgan narsadan. Avlodingizdagi barcha erkaklar boshiga tushgan falokatdan. Davom eting. Siz 14 ga chiqqaningizda otangiz o'lgan, u 42 yoshda edi. Bobongiz esa 40 yoshda. Bobokoloningiz esa 40 ga ham chiqmagan, bilaman. Bobom ham, bobomni bobosi ham. Robi so'lar avlodiga tekkan qarqish. Mahalliy irimchilarning safsatasi. Ochig'i bu haqda gaplashgim yo'q. Lekin to'g'ri keladi. Nimaga? Nega hamma kelishib olganday avlodimga tekkan qarg'ish menga bot-bot eslatayapti? Merosxo'r paydo bo'lsa, o'zim ham o'laman deb qo'rqasizmi? Agar ki qo'rqsam ham, merosxo'rim o'g'lim otasiz o'tishdan qo'rqaman xolos. Yetimlik nima ekanligini tasavvur qilasizmi o'zi? Qaydanam. Shunday ekan, sal o'ylab gapiring. Men farzand ko'rishni istamayman. Hech qachon. Hech qachon. Meni o'g'lim bo'lmaydi. Bu ma'noda azob chekayotgan bitta menman deb o'ylasangiz xato qilasiz. Sizda qalar ko'p. Lekin sizning boyligingiz bor. Bu esa har holda azobni kamaytiradi. Nahotki mol dunyo hamma narsani almashtira oladi deb o'ylasangiz. Yo'q. Unaqa emas. Men ham oilamdan ayrilganman va hech narsa uni o'rnini bosa olmaydi. Menga nimani gapirib bermoqchi edingiz? Haqiqatni. Nima haqidagi? Suyaklar haqidagimi? Qasam ichamanki, men ular haqida hech narsa bilmayman. Nahotki bilmasangiz, oilangiz mol-mulki qayerdan kelganini bilmassiz hali. Meni bor mol-mulkim ota bobolarimning peshona teridan meros qolgan. Jack, bu yolg'on. Sizga bilganimni aytdim. Men bilmaydigan narsalarni bilsangiz, aytib bera qoling. Siz uchun odamlar o'lyapti. Kim? Qanaqa odamlar? Rostdan ham bilmaysizmi? Mana bu ayolni taniysizmi? Luk Velibina. Meni katta buvim chamasi. Grafinya fon Stroyn Hayn. Qaymog'ingizni eng ulug'i. Bo'lishi mumkin emas. Bir xil ko'rinish. Bu suratlar orasida 60-70 yil farq bor. Aql bovar qilmaydi. Uni topishga yordam bera olasizmi? Jonim bilan. Lekin u meni bolaligimdayoq o'lib ketgan. Meni so'nggi umidim shu odam edi. Qanaqa umid? Nima demoqchisiz o'zi? Gapiring, eshityapman. Muqaddas xazina. Sizni mol-mulkingizni asl manbayi o'g'ri va qotil bobo koloningiz tomonidan o'marib ketilgan xazina. Ko'zlarimga ishonmayman. Qaraylar, bolalar kim keldi? Boyvacha mister Jack shaxsan o'zlari. Bizning qishlog'imiz ham qarg'ish urushi uchun bu yerga keldimi? Lanat Robinson, shuning uchunmi? Kechir so'ng. Abloh. Iflos. Yer. Andy! Thank you.
Meni kechirasiz, Mr. Robinson. Kechkisi yo'q. Uyingizga xush kelibsiz, Mr. Robinson. Jack. Afsuski qishloqqa bora olmadim. Biroz chiganliklar bor, lekin vaziyat bir qadar yumshatildi. Yumshatildi? Nimalar deyapsan? Xalq isyon ko'taryapti. Menga qara, hozir qahvaxonadan yoqalashib kelayotgan odamga o'xshayman. Aslida ham xuddi shunaqa bo'ldi. Na, albatta. Bugun otxonada yotsang bo'larmidi? Shunaqa de. Odamlar bizni rejalarimizni qo'llashmoqda deganmiding? Qo'llashuvdi. Yangi ish o'rinlari paydo bo'ldi deganmiding? To'g'ri, odamlar yaxshiroq ishlashadi. Yaxshiroq qanaqa? Hozirgidan yaxshiroqda. Unda nega odamlar qasrni qamal qilishgan? Shiorlar ko'tarib olishgan, meni shanimni oyoq osti qilishyapti. U yerda qanaqa iblisni qazib olgansizlar o'zi? Menga qara, Jack, bugun shundaqa bir rosa ta'zirini yebsam. Bir vannaga tushgunda keyin meni ol, ertalab bafurcha. Yo'q, hoziroq. Meni hatto qotillikda ayblashyapti. Qotillikda? Grafini 20 yillar ilgari vafot etgandi. O'limidan oldin seni otangni hayotini loyqalatib ketgandi. Suratlarni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Oralarida 60 yillik farq bor. Lekin suratdagi odamlar aynan bir xil. Bo'lishi mumkin emas, Jack. O'sha sirli suhbatdoshing suratlarni qalbakilashtirmaganmikin, nima deysan? Ha. Ehtimol. Ziggy, oilamiz tarixida hech kim shu paytgacha tilga olmagan noxush jihatlar yo'qmidi? U ayolni aytishicha, Robinsonlar qandaydir muqaddas xazinani o'marishganmish. O'g'irlik qiladigan odam bizning nasabimizda yo'q. Bunga ishonchim komil. U ayol qanaqa xazina o'g'irlangani haqida hech narsa demadimi? Mabodo, Jack. Yo'q, lekin... Hammasi ravshan. O'zi seni markaziga dollar surati tushirilgan nishonga aylantirib qo'yish kerak. Ana undan keyin ayollar navbatma-navbat otib olaverishsin. Bunga nima deysan? Bu ham qalbakimi? O'g'ri va xotin. Seni ta'qib qilishayotgan ko'rinadi. Menga qara, Ziggy. Bu yaxshilik alomati emas. Sen meni hech qachon aldamagansan. Menga to'g'risini ayt. Bor haqiqatni. Seni bu mashmashaga aralashtirmoqchi emasdim, lekin naylash. Hali o'lgan ikki kishi uchun sud oldida javob berishimiz kerak bo'ladi. Ikki kishi? Bilasanmi? Qandaydir g'alati momaqoldiroq bo'ldi. Voqea janubiy maysazordagi katlovanda ro'y berdi. Ular poydevorni tozalatayotib, haligi suyaklarni topib olishgan. Bu yer qabriston bo'lgan. Juda ulkan ustixon, lekin aniq dinozavrniki emas. Kimniki bo'lmasa? Bilmadim. O'zing ko'rsang yaxshi bo'lardi. Oltita yuqori umurtqa pog'onasi singan. Ko'ryapsizmi? Bosh chanog'ining orqa qismi ham aniq yorilgan. Har holda bu jonivor bo'yniga urilgan qattiq zarbdan o'lim topgan. Umurtqa pog'onasining sinishi ham shundan. Bu aniq dinozavr ustixoni emasmi? Ehtimol hali dumi topilmagandir.
Mr. Robinson, komissiyamiz a'zolari juda yuqori malakali mutaxassislar. Biz bu yerda duch kelgan sinoat keyingi 100 ming yil ichida odamning tajribiy rivojlanishi haqidagi barcha ilmiy farazlarni yo'qqa chiqaradi. Bu odam ustixona demoqchi emasdirsiz mabodo? Bahaybat odam bo'lasiz. Man bu gapga ishonish qiyin, lekin siz haqqa o'xshaysiz. Zegi, bahaybat odam ustixona bizning omborimizda. U 300-400 yil avval o'lgan. Jasad qandaydir o'tkir qurol bilan bo'laklarga ajratilgan. Shunga ko'ra o'ldirilgan degan fikrga kelishimiz mumkin. Shoshmay o'ldirilgan. Bir daqiqa, keling. E'tiborni bir joyga jamlaylik. Shunday qilib, bu buyuk ilmiy tadqiqot yoki o'ta mohirlik bilan ado etilgan firibgarlik. Haqiqat ayon bo'lgunga qadar bu narsa sirligicha saqlanishi lozim. Yashirinishga hojat yo'q. Haqiqat ochildi. Kela qol o'g'lim. Seni kutyapman. Tezroq, Jeki. Qoch o'g'lim. Yugur, Jeki. Jeki! Yok! Ko'rgandayman. O'siz bilan gaplashmoqchi. O'lgan. O'tirik. Tirik. Unda meni olib boring. Зелёный чай, лимон и фора блен. Салам. Мен Джек Робинсон мен. Ким лик ини жуда яхши биламан. Xudoyim, Vilgelmina. Seni uzoq kutdim. Judayam uzoq. Lekin Ziggy aytdiki sizni... Meni o'lgan deganmidi? Ehtimol u seni ayagandir. Qanaqasiga? Hayot ekansiz-ku. Juda ziyrak ekansan. Yaqinroq kel, seni yaxshilab ko'rib olay. Meni qo'ch, qo'rqma, tishlamayman.
Shunaqa ham quchoqlashadimi odam? Sira o'zgarmabsiz. Sira ham. Meni unutmaganingdan juda xursandman. Shunga umid bog'lovdim o'zi. Otam bilan bu yerga oxirgi marta kelganlaringda 6 yashar eding. O'shanda yosini ko'zlaringda alohida bir cho'g'ni sezgan edim. Bu cho'g' hali ham bor. Nahotki. Ha-ha. Jack. Jake. Hozir men to'la tushunmaydigan qandaydir qudratli kuchlar harakatga kelishgan. Qudratli kuchlar? Tushunaman, qo'rqyapsan. Bilgal mina iltimos o'tinib so'rayman. Men sizga ishonib bu yerga keldim. Nihoyat menga haqiqatni ayon qiladigan odam topildi deb o'ylayman. Juda soz. Ota bobolaringdan farqli o'laroq haqiqatni bilmoqchi bo'lganliging uchun ham senga odam yubordim-da. Albatta xohlayman. Lekin keyingi bir necha kun ichida shunaqangi voqealar ro'y berdiki, o'zimni yo'qotib qo'yardim. Albatta. Seni tushunaman. Bu yerga kel. O'tir. Iltimos, o'tir. Senga tushuntirishga harakat qilaman. Katta tarix mayda tarixchilardan tashkil topadi. Qahramonlar, dohiylar, ulug' kashfiyotlar tarixi. Ular goho shu darajada favqulodda bo'ladilarki, odamni ishongisi ham kelmaydi. Shunda tarixni bo'rttirishadi. Shunday qilib ertak tug'iladi. Nima haqida gapirayotganini tushunmayapsanmi? Yo'q. Tushunmayapman. Aql bovar qilmaydigan narsalarga ishonish juda qiyin. Bu narsaga boshqa birovni ishontirish esa undan ham qiyin. Juda qiyin. Qadim-qadimda bizni oilamiz qattiq bir qarg'ishga qo'ygan. Bobolar gunohi uchun avlodlar jazolanavergan. 400 yildan beri ahvol shu. Bu la'nat tamg'asini avlodimizdan faqat sen olib tashlashing mumkin. Faqat haqiqiy Jek bu ishni uddalay oladi. Tushundingmi gapimni? Haqiqiy Jek. Qudratli kuchlar, Robinsonlar qolgan qarg'ish. Imkonsiz narsalarga ishonish uchun endi sen yosh bola emassan o'zingcha. Lekin sen ko'nglingga quloq tut. Chunki bu seni tarixing. Jek, o'shandan buyon 15 ta avlod almashgan. Oradan 390 yil o'tgan. Juda qadimda ro'y bergan bu voqea. Juda qadimda. Chorchani bor. Hosildorlik yili emasdi. Tinimsiz yomg'ir yog'ib, ekin tekinni nobud qilgandi. Chorchani bor. Sigir degan oting bor axir. Chorchqani bolasichalik ham bo'lmasang. Ona shurlik. O'g'li Jack va o'zini boqib olish uchun eridan qolgan unumsiz yerga tinimsiz ishlov berardi. Bola qor tekin tomoq. Tekin tomoq. Jack! Jack! Yaxshilab qaranglar. Ko'ryapsizmi? Shu nohachidan ko'z uzmanglar, xo'pmi? Jack aqlsiz, yengiltak va qo'pol yigit edi. Qani, topchi. O'rtada. Aniqmi? Omading chopmadi, og'aylar. Hech qisi yo'q. Keyingi safar yutarsan. Romni qilding. What? Nima bu? Qo'limga qatar kelib qoldi. To'xta! Qo'liga tushdingmi? Jek bechora ichkilik qo'l otasiga o'xshab yana tekinxo'r qilyapti. Meni otam ritsar edi. U hammalaringdan marda maydon bo'lgan. Jack juda tilla birro yigit edi. Badbaxtlar!
آنا جانه اینیم شنکا خقارت بسم اوزن شنکا بدخورگلیگه قرمه جک آنا سوچن هر قنده قهرمان لیسکه تیارده لیکن اکسی گه آگنده او هیچ نرسنه او دستان چقال مسته آتین اوزسن هیچ نرسه گه یه نمیسن آنسنه خورسن کلش جکنین اسری آرزو سیده پشلاق آلت پنس قیرده آلدین اغلم اشلب داتم آی جان هیچ قچای شومی من کم بلد دیسن بلکی که اینچالی زور بب کترسن لیکن سیگر سوتن قاگهچ حیات یه نده آغرلش گیده جک من کی بکوکلم دیت میمن آچم دا اولمن سیگر بیچارایم قرده ایب قالده سویدر وی بارشی کنگلم بلمیده یخش سیرتگی بازرگی آب چکمن چکی نپلگی کتمز اوزما بارم آی جانه اون بیس سیورندن کمیگی ساتمه ایمان نشانه بیرین بای وچه بولف قیتیب کسم آزیز آچیلیب قلمسن یعنی او یعنی ترتیبی کلترمز میمان خونه آچمز سیز خشلاغمزن بای وچه سبای بیرسیز آتنگی اخشب عروان قرقام قچه سنده کیچم دای جان کیچ کچون میلی جک سین ساتب کلا قول فقط اختیاد بول مشکل هیچ وقایمز یوخ کنگلی ستوخ بسن خلا خورسن بولسیز جک آنسیگه قلی ورسه اوزیگیم نمالرگی قادر ایکنگین اثبات لرشون همه نرسیگه تیارده یراقا ملکی آقلا سیگر کنه قزلاق کنه ملکی سلام جک من این نسیم بلن خساب کتاب کلمس منگی خریلر اخر بز یاش بولیم اسمز کریلر مسلان دوستانه خلق لقلیلیک البته اول بزنه الداب آگم پلرین قیدر هلی قرزیگم باره؟ یخشه یخشه من سیزلرگه یارم سیبرین بیرمان حاضر قول آیاقینی سندرب قویا قسای که یا یخشه میه این قطعنی چکرمز شنده یخشه بولده یوک سلام بولدر اشته عجایب کن بولده بخریه سین یخشه سیزلر ترقلیلر بومسه کیچه قوشنن ایتنن نمکلگنیلرن آنا جانینگزگه ایتی بیرمان نمالر دیب صادقان چون ما یپ من گتی بولنه ایتن درگه نه قیردن بلیبت قزو رحمت سیزگی آلی جناب اینسانه ارزم ایده بو یاش یکی چه ملکی دیگن سیگرانه نمو چون بازارگی آلیب گتی یپده با عجایب سیگره اونه یخشگی نه پول لسن کرک نشتر شنفهم اکن میگی قرد جیک بیشتر چکرد چون نیشتر لاوی اروغن آلش کرک مز خرقلی اپسیم؟ یا اصلا اونه قماز مرحمت اکتا چپ قولده اکتا اوم قولده بیتا ساغزده بر گره اوینیمز ما یخشه داگه توکن حیات ندیکمز نبا بای این اویلب کار نفیک سینه فکرین تنک کنلین دازم آدی یگیت من میگه قرار آدی یگیت استگر نرسینی خمسکه ایرش سین شوکتلی ریچرگه یاکی یزدم خزمتکار بار بای بر تو دگه یاکی آلی حکومدارگه ایلن کسینی مکیم بولردین بر نرسینی خالی من آنم اکس مسلگینا سینه فکرین تنک و کنلین تازه
آفته به خلا آنه این سین بازکن یرلانه گزگه دوده یا قلده بوست برمه قویگن سگر اوچین مناسب بحادر با دیلو وی اروگلاره کو؟ نمالر دیب سنجن نوای عدی مش خلا اوزین کورسن آنه این بلن آشلیک نمه ایکلگن اونو تو بیبارسسنه imkonsiz narsani o'zi yo'q menga ishonaver shunday qilib Jek onasini baxtiyor qilish uchun donishmand chol bilan hayotini mutlaqo o'zgartirib yuboradigan bitimga kelishdi Tekinda, Tekina, meni yakkayu yolg'iz sigirimni bozorga olib borib, shu quruq qo'ygan bir nechta lovga urug'ga almashtirib keldingmi hali? Oyijon, bular sehrli urug'lar. Biz endi hech qachon och qolmaymiz. Donishmand shunday dedi. Jack, men senga ishonuvdim. Afsus, lovga urug' bilan qaytibsan xolos. Bugun endi och yotamiz. Ertaga ham. Shunday qilib baxt qarojak og'ir nadomat bilan uyquga ketar ekan uni so'nggi imkoniyatdan ham ayirgan shumchol bilan yana bir uchrashni ko'ngliga tugib qo'ydi bu orada esa g'ayrioddiy bir hodisa ro'y bermoqda edi Onasiyam umri bino bo'lib bunaqa mo'jizani ko'rmagan edi. Shubhasiz, tepada Jekni sirli bir narsalar kutardi. Jek o'z taqdirini ko'ziga tik boqmoq uchun bu ulkan lovya poyasiga tirmashib, yuqoriga o'rlay boshladi. Ehtiyot bo'l, o'g'lim! Ona o'g'lini shoshirardi. O'g'lim, qo'rqma, tezroq. Va Jek tobora yuqoriga o'rlab ketaveradi. Davomini bilaman. Jek va lovya poyasi degan ertak-ku bu. Bu ertak emas, haqiqat. Otangga o'xshab fikrlaysan-a? Yo'q. Ha. Buni ustiga juda qo'pol va e'tiborsiz ekansan.
Tünki basın kıraşların başlandı mı? Vahimali düşler otengeyem, başka Robinsonlar gem tinçlik vermegen. Ançadan beri basın kıraysan mı? Kanı gepir, tahminen kançı buldu? 2 yılca. Hazır ise karayıp her günü. O Jack, vaktin tügep kol yaptı. Ne madem okçısız? Sen suyaklarını kor değil mi? Ha. Sizler bakaybar devler takip edesiz. Mozorunu buzup, kudretli güçlerini taşkarge çıkarıp yuvargen sizler. Azizim, onlarını hız kılmazlık mümkün mü? Kiz kılmazlık? Bilmadım, lakin ben kiz kılamam. Onda devamını eşit. Nazarida oradan bir necha kun o'tib ketganda edi. Nihoyat u xorib tolib, ulkan loviya poyasining eng tepasiga chiqib oldi. U juda charchagan edi. Jek go'yo jannatga tushib qolgan edi. Bu yerdagi osudalik, Jek o'rgangan shovqin suronli, telba teskari, bir surli dunyoning mutlaqo aksi edi. Jek hech qachon bunaqangi hashamatli qasrni ko'rmagan edi. Orzu qilgan duru javohirlar shu qasr ichiga yashirilmaganmikin deb o'ylar edi Jek. Kasırda kim var? Bu kanı kası üstümde akla dökülür dizu. Hey bekorchi, bu yerde nima qilib yuribsan? Onamning baxtini izlab yurdum, juda ochib ketdi. Yo'qol bu yerdan. Bola qol o'zini yeb qo'yishmasin tag'in. Nima? Mayli, kira qol, faqat tezroq. Jek juda xotirjamlik bilan Sanderdel qasri ostonasiga qadam bosdi. Sanderdel. Imillama. Ovqat yemoqchimsan? Avval ishla. Yaxshilab piyoz surib ol. Sezib qolmasin. U inglizlarni juda yomon ko'radi. Kim u? Uning ismi Sanderdel, yigitcha. Sanderdel. Jek bir necha kun davomida bu ismni ko'p bora eshitdi. Buning uchun ulkan qozonlarda taom pishirayotgan oshpazlar ismini eshitiboq qo'rqinchdan tir-tir titrardilar.
juda katta yigitga o'xshaydi-da Sander Dell deganlar. Nihoyat kutilgan kun keldi. Tayyorlangan taom 100 kishiga ham yetar edi. Uni sanchqisini keltiringlar, tezroq. Imillamanglar. Qoshiq sanchqini shunday qo'yinglar. Yaxshi. Toshda yotib turavermanglar, ishlanglar axir. U tayyor. Taomni tortinglar. Bola qoringlar. Bola qolinglar. Ulon. Tezroq chala qol. Yana o'da g'alabasi tag'in. O'zingni bos. Hammasi joyida bo'ladi. Chal, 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 chal. Mayli, mayli, faqat sen iddaba. Ovozingdan ichib qotib qolyapti. Sehrli chiltor chalina ketdi. G'ozga ilhom bag'ishlaguvchi go'zal va alomat kuy taraldi. Har tuxum tug'ilgani sari Jekni nafsi haykalak otib boraverdi. Bir, ikki, uch, to'rt, besh. Bu yerda nima qilyapsan? Ket bu yerdan, ket! Men ingliz qonini his qilyapman. Bu yerda ingliz nima qilsin? Unaqasini oxirgi marta qachon ko'rganim ham esimda yo'q. Bu Antonio, no boy, u italyan.
Santa Maria, Madre di Dio! Mannaggia la miseria! Proteggi questo povero pastacciere! Jack, vasvasaga tushib qoldi. Shu tillaning o'zi yo'q, uni onasini ham, o'zini ham kambag'allik botqog'idan qutulib ketishlariga yetib ortardi. Lekin bu unga kamdek ko'rindi. Men seni qasrga qo'yib o'tiribman. Nima qilish kerakligini o'rgatgandim-ku. Sen nima qilyapsan? Bu katta xolangni uymas. Agar ko'rib qolsa seni ichkariga kiritganim uchun hammamizni jonimizni oladi, tuxumni qaytar. U baribir hammasini qayta sanaydi. Qaytar tuxumni. Bitta yetmasa tamom. Boshqa qolmadi? Cho'ntagingdagicha. Kallang ishlaydimi yo mo'zi zumrasha? Men ritsarga aylanardim. Onam esa qirolichaga. Hech qachon ochlik nimaligini bilmasdik. Bu yerda senga ham yetadi. Bunaqa fikrni o'zi uchun sandardil boshini tanagdan judo qiladi. Sayohatga chiqamiz chog'i. Ochig'i bu yerda boshqa hech qayerda bo'lmaganman. Shu paytgacha hech kim bu boylikka qo'lini ham tekkiza olmagan. Lekin endi zolim, ablah, xasis dev bu ajoyib narsalarning egasi bo'lishi kerak. Jek ishontirish san'atini chuqur egallagan edi. Qochdik bu yerdan. Ana u ayol uni ingliz bolasi deb aytdi. Ingliz bolasi? Qani o'sha ingliz bolasi? Qani, qo'lingdan keladi. Yoshroq bo'lganimda ehtimol eplardim, lekin hozir. Qo'lingni ber. O'zing tusha qol, meni qo'yaver. Qora kunga asrab qo'ygan narsam bor. Bora qol, bora qol. Kampirni qoldirib Jek loviya poyasi bo'ylab pastga tusha boshladi. Uni uyda onasi kutardi. Onani nazarida oradan yillar o'tib ketgandi. Ey xudo. Salom oyijon. Jek. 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 Marmasan. O'zimni yerga toyim. Shoshmang, shoshmang oyijon. Pastga tushyapman oyijon. Chop tashlash kerak, aks holda xarob bo'lamiz. Meni unutib yubordingmi debman? Poyaga osilib pastga deb tushib kelyapti. Mana shu tilli uchun u bizni o'ldiradi. Bota, Max.
Rahmat, birodar. Anso, shunday qilib, Dev ustidan g'alaba qozongan Jack tarixda mashhur o'g'riga aylandi. Jack. Eshityapman. Aytganlaringizni hazm qilmoqchiman, lekin nima lekin? Ertaga ishonishimni istayapsizmi? Menga qara. Jack Robinson o'g'ri edi. U birovni mulkini o'zlashtirdi. Qotillik ham qildi. Bizni naslimiz la'natlangan. Bizni bor boyligimiz manbai o'sha bobomizni harom nafsi bilan bog'liq. Demak, aytganingizni bariga ishonishim kerak. Bu hali hammasi emas. Avvalambor men senga o'z talqinimni bayon etdim. U bor haqiqatni aytganmidi? Hammasini emasdir. Nimalarnidir yashirib qo'ygandir. Nahotki tushunmasangiz, aytgan gaplaringizni birortasiga ham ishonmasligim mumkin-ku. Ishonasanmi, yo'qmi? Lekin faqat sen sirni tagiga yetib, la'natni olib tashlashing mumkin. Aks holda, o'zingni ham qarg'ish uradi. Nima qilishim kerak? Mana bu marjonni ol. Uni menga juda qadimda berishgan. Ola qol. Nima bu? Seni taqdiring. Taqdirim? Menga ishonsang, nima qilish kerakligini anglab yetasan. Faqat juda qattiq o'yga botma. Shunda ham vaqting juda kam qolgan. Kimsan? Qayerdansan? Bu yerga qanday kelib qolding? Senga o'xshab olamga tepadan nazar tashlash qiziq bo'lsa kerak. Til o'zaboning bo'lganda ko'p bir miriqib suhbat qurardik. Lekin afsus, endi boshqarmadagilarga nima deyman? Butun dunyogacha. Devlar bo'lmaydi-ku axir. Na, Jack Robinson, siz o'z ko'zlaringizga ishonmaysizmi? Odatdagidek eng zarur paytda tanding paydo bo'ladi. Haq ekansiz, bu ustixon qoldiqlari bahaybat odam bo'lasiga tegishli. U meni do'stimidi? Do'stingiz? Andin. Bular 400 yillik suyaklar. Sizni dunyoyizda. Bizni dunyo? Ajoyib qochirim. Siz bu dunyodan emasmisiz? U yodanmisiz? Menga qarang, Andin. Sizga yordam bermoqchiman. Bilaman. Bilaman.
Bilasiz. U menga bir narsa berdi. Kim u? Grafinyam? O'tiraymi? Bu narsa tavqalanatdan qutulishga yordam berishini aytdi. Yo'q, bu ham o'g'irlik mol. Bobongiz meni xalqimdan o'g'irlagan boshqa narsalar kabi. Demak, buni ham bobongiz o'g'irlagan deng? Oltin chiltorni ham, tilla tuxum qo'yadigan g'ozni ham. Shunday. Grafinya ularni qayerdaligini aytmadimi? Aytmadimi sizga? Nima? Hey, hey. Bu yerda nima bo'lyapti? Yani 27-chi man. Mr. McKay'ni chaqiring. Bu yerda begonalar yuribdi. Meni sizni kuzatib xazinani topish uchun yuborishgandi. Topolmadim. Endi sizni olib ketishim kerak. Olib ketasiz. Qanday qilib? Yaqinlashmang. Ey xudo, uni qo'lda bomba bor-ku. Politsiya qani? Qurollangan harbiy bo'linma yuboring. Mr. Robinsonning hayoti xavf ostida. Hammamizni ham. Hammasi joyida, shoshmang. Hammasi joyida. Andin, men siz bilan ketaman. Tavakkal ketaveraman. Bor narsalarni yerga qo'ying, qo'lingizni ko'taring tezroq. Tezroq qo'llaringizni ko'taring. Ko'taring deyapman sizga. Shoshmanglar, hech qanday xavf yo'q. Nimani kutyapsizlar? Ayolni to'xtatinglar, otinglar. Mr. Robinson, yoting. Qayting. Mr. Robinson, tirimisiz? Ha. Yaxshi. Endi shoshmasak ham bo'ladi. Seni tibbiy ko'rikdan o'tkazish. Haliga ayol qana. Davolash lozim. Endi yo'q. Portlashdan keyin undan hech narsa qolmadi. Mr. Robinsonni gospitalga olib boring. Unga tinchlik kerak. Qoldagi hech kimni qo'ymang. Jack, men imkon topishim bilan boraman. Shov-shov ko'tarilmasin. Matbuot ham, xalq ham bilmasin. Antin, shuni bilib qo'yinglarki, bu narsa uch berib qolsa, hech kimni ayab o'tirmayman. Hech kimni. Mr. Robinson, o'zingiz qanday his qilyapsiz? Juda ham yaxshi. Hozirjon bo'ling, hammasi joyida bo'ladi. Latigan shilingan joylarini tuzatamiz. Har ehtimolga qarshi miyasini ham davolaymiz. Qayer ketib qoldi? Thank you.
siz narsani o'zi yo'q, menga ishonaver. Jack va Lori poyasi haqidagi tarixni bilasizmi? Bu seni taqdiring. Siz Jack Robinsonlarning 15-chi avlodisiz. Sen otang avliyodagi odamida. Bu tavqilanakni faqat sen olib tashlashing mumkin, Jack. Yo'q ekan, Jack degan bahodir bo'lgan ekan. Мэттью Модин. Джек Valovya poyasi filmida haqqoniy hikoyat. Rollarda Vanessa Redgrave, Mia Sara, Daryl Hannah, Джон Войч, Ричард Эттенборо ва бошқалар. Бастакор Руперт Грегсон Уильямс. Тасвирчи Джон Феннер. Thank you.
Ssenariy mualliflari James Hart va Brian Henson. Otmanglar. Nazlaringizni torting. Men adashib qoldim. Ishonmasliklaring mumkin, lekin haqiqatan adashib qoldim. Rahmat. Rahmat. Ikki kundan beri Lovya poyasiga tirmashib chiqib kelayotgandim. U hozirgina shu yerda edi. Yo'qolib qopti-ku. Axir siz uni ko'rgandingiz. Andin. Siz halok bo'ldingiz deb o'ylagandim. Shu yerda ekansiz. Ha, mana shu meni dunyoyim, Jack. Lekin siz kirishingiz mumkin emas. Lovya urug'i sehrli ekan. Yerga qadab qo'ysam shunaqangi shiddat bilan o'sib ketdiki, xuddi ertaklardagiday. Mana, marjoningiz. Ha, u qaytib keldi. Haligi narsalar portlab ketganida siz halok bo'ldingiz deb o'ylagandim. Bular do'stlaringizmi? Salom. Men ismim Jack Robinson. Rejissyor Brian Henson. Nega meni bog'lab qo'yishdi? Andin. Nima, men mahbusmanmi? Eshityapsanmi? Boshim juda ham qattiq og'riyapti. Miyam chayqalgan chamasi. Jack, sizga qanday yordam berishim mumkin? Xotirjam bo'ling, hammasi joyida. Aspirinmi? Yo'q, dorini keragi yo'q, rahmat. Yana qanday yordam kerak sizga? Tumshug'iga yana bir marta tushirish kerak. Jim bo'l. Xo'p, meni qayoqqa ketyapsizlar o'zi? Maxlinga. Bu yaxshimi, yomonmi? Andin. Ularga yordam berish iloji yo'qmi? Ketdi. Yordam beringlar, iltimos. Yurtimizda kuz, zeleniy choy, limon i fori bilan. Bizni dunyomiz bunaqa emasdi. Ajoyib vodiy bo'lib, hamma yoqda gullar ochilib yotardi. Endi esa gullar o'rniga alamsizdan o'smoqda, kundan kunga. Qachondan beri? Sizlarning hisoblaringiz bo'yicha 390 yil avval boboying g'oz bilan chiltorni olib ketgach, Sandardal o'lgandan beri. Shoshma, uni do'stim deganmiding? Qanaqasiga? Sen 400 yoshda emassan-ku axir. Sizlarni hisobingiz bo'yicha undan ham kattaroqman. Ishonmayapsanmi? Dunyolarimizda vaqt hisobi har xil. Sizlarni bir yilingiz bizni bir kunga to'g'ri keladi. Demak, bobom Lovya poyasi orqali bu yerga chiqqanidan beri bizningcha 390 yil... Sizningcha 390 kun o'tibdi-da. Ha. Agar siz bu yerda 30 yoshga kirgan bo'lsangiz, unda bizni hisob bo'yicha
Qarib 10950 yil avval tug'ilganman. Ha, hali 10 gulingdan bir guling oshmabdi-da. Hazir. Sen qayerga olib ketayotganimizni so'raganding. Maxlinga sud qilgani. Sud qilgani nimaga? Bobongni jinoyat uchun javob berishinga to'g'ri keladi. Endi esa uxla, Jack. Hali senga ko'p kuch kerak bo'ladi. Uchun xun talab qilishyapti. U hamma qayg'u alamlarimizni sabab chiqsa, uni o'limigina dardimizni yengillashtiradi. Qo'l tekizishga hech kimning haqqi yo'q. U oqsoqollar kengashida javob berishi kerak. Men shunga mas'ulman. Siz bu qariyalarga ishonasizmi? Ularning avvalgi qudratlari yo'q. Biz ochmiz. Yaqinlarimiz xalok bo'lyapti. Adolat qaror topsin, o'g'ri o'ldirilsin. Biz bitta oilamiz. Boshqa ilojimiz yo'q. Jinnilik qilma. Arqonni kesib yubor. Hech narsa qilmadimmi? Meni xalqim bu meni eladim. Oxirgi amakilarimdan biri. Odamlar bir-birini sen uchun o'ldirishyapti. Sen meni ayblayapsanmi? Gunohim nima? Men nima qildim? Hech narsani bilmay sizlarga yordam berish uchun zo'rg'a bu yerga chiqqan bo'lsam. Chiqmaganing ma'qulroq. Bahar, o'zing shuni istading-ku. Sen o'zing poyadan chiqib kelding. O'z ixtiyoring bilan. Bintni ber. Sen deganing shumi? Ha, qolgani shu. Mana, Jack Robinson. O'tkazib yuboring. O'tkazib yuboring deyapman.
O'g'ri! Yo'q, o'g'ri emas. Qotil! Yo'q, qotil emas. Sudlanuvchini aybi tasdiqlanmagunicha aybdor hisoblanmaydi. Seni dunyoingda bunaqa bo'lmaydimi? Tursun. Hozir katta kengash yig'iladi. Garga. Sernos. Sernos. Nimna. Ninna. Despi. Odin. Mahakala. Thor. Kengashni eng keksa dono a'zosi adolat hokimi Magog. Bugungi yig'in 390 kun davom etgan dardu alamlarga nuqta qo'yish kerak. Sizni qarshingizdagi odam Jack Robinson. Jack Robinson. Jack Robinson. Sen o'z avlodingning so'nggi vakili sifatida Sander Dalning xoinona o'limida ayblanasan. Shoshmang. Shoshmang, menga so'z bering. Sabr qiling. Sizga so'z beriladi. Sen shuningdek bizning ulug' malikamiz, taraqqiyot g'avzi va uyg'unlik chiltorni o'g'irlashda ayblanasan. G'oz bilan chiltor ming yillar ilgari yaratilgan edi. Ular bizning dunyoimizni boshqarish va ravnaq toptirish quvvati bilan ta'minlangandi. Bu quvvatlarsiz bizni bor umidlarimiz puchga chiqadi. Ondin, sen hozirgina boshqa dunyodan qaytding. Bu yoqqa borishga sendan boshqa hech kimning haqqi yo'q. Ko'rgan bilganlaringni gapirib ber. Suyaklari. Sander Dalni. Men uning ustixonini qoldiqlarini ko'rdim. O'lim 300-400 yil ilgari ro'y bergan. Tana o'tkir asbob bilan bo'laklarga ajratilgan. U o'ldirilgan. Uni jasadi mana bu odamning ajdodlariga tegishli yerga ko'milgan. Jack Robinson. Magog buyuradi, oldinga bir qadam tasha, yaxshilab quloq sol. Senga so'nggi so'z beriladi. Sander Dell deganini hatto ko'rmagan bo'lsam, qanaqasiga javobgar bo'lishim mumkin? O'zimni aybdor hisoblamayman. Meni aybim yo'q. Yeah.
Men siz istagan Jack Robinson emasman. Shunday qilib u aybini tan olmayapti. Dunyolaring haqida bir necha kun avvalgina xabar topdim. U jinoyat esa 400 yil ilgari sodir etilgan. Biz uchun esa 391 kun o'tdi xolos. 391 yilda u xoki turob bo'lib ketardi. Shuncha vaqt ichida birorta tirikchon qolmasdi. Lekin meni nima aloqam bor? Menimcha, dunyolaringda ajdodlar hisobidan qandaydir manfaat egasiga aylanar ekansan. Ular yetkazgan zararni qoplash mas'uliyati seni zimmangda bo'lardi. Sen bo'lmasang, kim bu ishni bajaradi? Qani endi guvohlar so'ziga quloq tutaylik. Andin, ota-onang o'lganida Sanderdel seni o'z qaramog'iga olganida. Shu haqda bizga gapirib ber. U meni o'z qizida yaxshi ko'rardi. Butun dunyoda Sanderdeldek oliy janobdan kimsa yo'q edi. Sanderdel! Uzur. Thank you. Rahmat. Davaga bu senga. Teşekkür. Aliye. Rahmat. Ondin. Sanderdelni o'g'li Bran men bolalikdagi do'stim edi. Birga o'ynab quvnardik. Ushla. Bizning hayotimiz Jack Robinsonni uchratganimizga qadar juda baxtiyor kechgan. Hey! Qasrdagilar. Jannatga tushib qoldim, chog'i. Sen ham farishta bo'lsang kerak, ha? Yo'q. Men esim Jack. Bu yerga bulutlarni oralab, Lovya poyasi chiqib keldim. Pastdan. Lovya poyasi? Ha. Itday ochman. Yaxshi. Kira qol bulutlik, Jack. U menga onasini xursand qilish uchun baxtini izlab bu yerga kelganini aytdi. Vataradagi adolatsizliklar, hukm surayotgan ochlik haqida gapirib berdi. U onasining yolg'iz tayanchi ekan. Minnatdorman. Qasr senikimi deb so'radi. Sen qirolicha bo'lsang kerak. Yo'q. Bu nima? Stol tagidan chiq. Bu Sanderda. Sanderda. Salom, mittodancha. Hello. Salom. Sir. Andin. Bugun juda baxtiyorsan. Sanderda. Bu Jack. U bizning mehmonimiz. Baxtiyor Andin bilan Jack. Jack Sanderdelga ma'qul bo'ldi. U mehmonni yaxshi kutib oldi, taom berdi, uyidan joy berdi. Dance with me.
گره خوشمز غیرت اینگه بله تان گاتف قادیو التماس را وقت بوده گاگا دیار مسن من درو جاخرم سن جده دلکش سن ای خدا گپرو جو غاز کن بو خاله خمسمس من علقه چد دیار من جک سنگه یعنی بر نرسنه کورست ماش من سلام علیکم سلام مینینگ پناخم یعنی کنگه باشد کویشار برسم بو مینینگ وزیفم جانم بلن عزیزم گپنگیز بولگرم اجن اوزر ایت پویشم کرنگی سزد کویلرنگیز بیگه مدد باقشلیده رخبر اصر تلکو؟ خواه اوشنده داشت کنم اچون خوزرگچه اوزمنی کچرمی من من اونگی خزینه قیرد ساقلانشنی کورساتب قویدم من اچل تار گاگا خم شیر دخلیده قایل من بویرده تخم لنه سقلیمز بو نمه؟ بو بزن بایلگیمز من بایی خرارت خم زمینمز نم مول کلگی خم شو بلن باقلق اولرنه ایرده سیلر من؟ خواه نگه لگین بلمه منو بو سیز بزن دنیامز خراب بولده کتی جک بونو آنم اولم دا آلدم برگنده شمار جان سنگر من همیشه سین بلن برگه بولمن اندین من اچون جد عزیز سن سن بلن کشکن کلر حیاتم نین این بختیار دم لردر نگی اندیکت مخش سن آنم بار او یاد حیات جدیم آغر ایلاجمز قنچه جک غازن بر نیچی کنگی بیرد پرسنگ هیچ می سیزمست بازیسه آنم بلن حیاتمز نو آنگلا بولردک جک غاز بلن چلتار بو یرنه ترکتش ممکن مست غاز چلتار سوز تخم قویمیده چون مادم؟ اولار اکیو بر بوتن نرسه بز اکیو مزده اولار نجرت بومیده من جننه کچر سوگلم جک سندرده سنگی شانده اونگی خیانت قمیمان دب سوز بیر هیچ کچان خیانت قلمیمان فرشتم لیکن او سوزده ترمده نفسیگه قل بولب شتونده یا جنایت که قل برده موسیقی
Jack. Bu yoqqa kirmasligin kerak. Jim, Anzin. Uyqum kelmadi. Yeta qol azizam. Sen-chi? Hozir sevgilim, hozir. Jack, Jack. Meni sotmaysanmi? Nimalar deyapsan? Nima, meni sevmaysanmi? Sevaman. Unda ishonda. Men tezda qaytaman. U yerdan ketar ekanman. Taxminan nima bo'lishini bilardim. Lekin uning so'zlari yo. Ichgan ontlari yolg'on ekanligiga ishongim kelmasdi. Rezil yolg'onchim, beri qaytar. Qaytar beri. Choydan u aksiyasi endi chestolda. Xarid qiling va tilla uzib yutib oling. Pepsi, futbol bilan hamda fastbol. Sochlaringiz chiroyli ko'rinsa, o'zingizni ajoyib his qilasiz. Sunsilk'ning noyob formulasi birinchi yuvishdanoq natija beradi. Sochlarga yorqinlik va kuch bag'ishlaydi. Sunsilk endi O'zbekistonda. Har doim va har yerda ajoyib ko'rinadigan sochlar uchun. Veterinarımız, yo'lbarsga keldik. KitKat Sensus. Tanaffusmi? KitKat bor. Nestle sifati. Oltin kalit kapital shousida Spark avtomobilini qo'lga kirgizgan Sadirni akamizga Spark avtomobilining kalitini topshirsam Family Group kompaniyasi tomonidan. Marhamat. Marhamat. Muborak bo'lsin. Hamma yutsin. Mana Spark. Hammaga Spark, hammaga. Nistajanush haqida nima deya olasiz? Menda u bilan hammasi o'z vaqtida. Sutni yoqimli ta'mi. Nistajan bilan qornim uxlashimga xalaqit bermaydi. Siz ham xalaqit bermang. Haqiqatan ham, noyob ilritrilakti bakteriyalar va prebiotiklar sababli nistajan aksar kichkintoylar uchun ma'qul keladi. Endi bu isbotlangan. Yurtimizda kuz, zeleniy choy, limon ifori bilan. Sandirdelga Jack bizni aldaganligini aytishga majbur bo'ldim. Bu hayotimdagi eng og'ir damlar edi. Jack, qayt. Iltimos, qayt. Qayt. Istaganingcha tilla beraman. Iltimos, qayt. Jack! Jack! Wait! Qayt! Wait! Iltimos! Come back! Ota! Ota! Qo'yavering uni, ketaversin. O'zsiz va chiqdir, torsiz. Dunyoyimiz xarob bo'ladi.
Bular bizga kerak. Aks holda hammasi tamom. Buran chiqarib ol. Tort. Ota. Ota, mahkam bo'ling. Mana. Men qo'yvar o'g'lim. Yo'q, ota. Buran. Sen juda sadoqatlisan. Ota! Yo'q! Ota! Yo'q! Ota! U Sandardelga xiyonat qildi. Menga. Bizni dunyomizga xiyonat qildi. Yuz yillik davlatingiz, sizni bor mol-mulkingiz, dunyomizni poymol aylagan o'g'irlik va qotillik qurboni bo'ldi. Men halokatga nuqta qo'yish maqsadida bu yerga keldim. O'sha xazina bizni dunyomizni ajralmas bir qismidir. Toki sizni qo'lingizda ekan, uni sehrli quvvati o'rining avlodiga qirg'in keltiraveradi. O'sha avlodning so'nggi vakili o'ldirilsagina, ular o'z makoniga qaytadi. Agar so'nggi Robinson, ya'ni men o'lsam, dunyolarimiz aro muvozanat tiklanadi. G'oz va chiltorga jo bo'lgan ulug' qudrat bizni dunyoyimizga qaytib keladi. Sizlarda ilohiy qudratdan mosuvo bo'lgan g'ozu chiltorni qismlari, jismlari qoladi xolos. Mago, tomonlarga quloq tutdik. Endi hukmni e'lon qilaversak bo'laveradimi? Ha? Kengash a'zolari rozimisizlar? Ha? Unda e'lon qiling. Yurtda hukmron ocharchilik uchun u aybdor. Ajoyib do'stimizni o'ldirganlikda ayblanadi. Bizni yerimizni go'zal jonivorlar tark etgani uchun, tabiiy uyg'unlik buzilganligi uchun u aybdor. Endi hech qachon bahorni ko'rmaydigan bolalarimiz uchun o'g'irligi va qotilligi uchun aybdor. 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 Bizni qonunlarimizga binoan aybdor u. Kengash sizga dushmanlik qilmaydi. Lekin biz o'lim jazosidan bo'lak hukm qabul qila olmaymiz. O'lim. O'lim jazosi? Shunchaki o'ldirib yubora olmaysiz. Men bu yerga yechim izlab kelganman. Shu paytgacha haqiqatni bilmaganimdan o'zim ham pushaymonman. Bobolarim o'z dunyoyimizni ham aldab ketibdilar. Sizni dunyoyingizni halokatga uchratibdilar. Bu mash'um xatoni men tuzatmoqchiman. Eshitinglar, gapiraversin. G'oz bilan chiltorni topib olib kelishimga imkon beringlar. Ularni qayerdaligini bilmayman degandingku. Axtaraman, topaman. Uzr, Jack Robinson. Biz seni diqqat bilan eshitdik.
Lekin men ilojim yo'q, hukmni o'z o'rnida qoldiraman. Shundagina qarg'ishdan qutulamiz. Bu insonni to'kilajak qoni haqqi dunyoni saqlab qolamiz. Favqulodda ish. Ishonmasliging mumkin, lekin tadqiqot natijasida lalma yerlarda o'sadigan tezpishar duragay no'xat urug'lariga ega bo'ldik. U yiliga 5 sm yog'in yog'maydigan cho'lda ham pishib yetilishi mumkin. Endi ocharchilik muammosi bo'lmaydi. Men urug'larni ko'rib turibman, Vidis. Oddiy urug'larni. Uzr, Vidis. Senga yordam bera olmayman. Urug'i yebsam, baribir hech narsa o'smaydi. O'zing yaxshi bilasan-ku. Bran, nimaga bugun men bu qadar baxt qaraman? O'ylab ko'raylik-chi. Chunki bugun u qilmishiga yarasha jazosini oladi. Yo uni sevib qoldingmi? Yo'q. Lekin bir kuni Jack ismli yigitni sevgandim. U boshqa Jack ekanligini hech ham o'ylab ko'rmadingmi? Sandirdil haq. Sen juda oliy janobsan. Thank you.
Jack. Jack. Voqea bunday aylanib ketgani uchun uzr so'rayman. O'z dunyoyingni qutqarish uchun qo'lingdan kelgan ishni qilding. Shunaqa de. Ovqatlanib olsang bo'lardi. Och emasman. Yaxshisi qardoshlaringni qornini to'yg'izsang bo'lardi. Bu seni qonuniy so'nggi haqqing. Hech qanday so'nggi imtiyozga hojat yo'q. Nima deyishni ham bilmayman. Men tufayli bu yerga kelib qolding. Bunaqa bo'lar deb o'ylamagandim. Jirma ishni yablargansan-ku. Ko'zingni. O'zingni bos. Men undan ko'zimni uzmayman. U narsalarni faqat birga topishimiz mumkin. Yo'qaman. Inson hayoti shu narsaga arzimaydimi? Andin. Bu dunyoda men uchun senchalik aziz kishilar juda kam. Lekin sen bir marta unnab ko'rding, topa olmading. Xo'sh, nima o'zgardi? O'zi qilmagan jinoyati uchun jazolana beradimi? Uni aybi yo'q-ku. Sen buni yaxshi bilasan. Andin, uni aybdor emas deb o'ylamam, ko'rolmayman. Men o'zim jinoyatga sherikman. Qadimiy hikmatlardan foydalanib haligi hammamizni boshimizga kulfat keltirgan lovya urug'larini men kashf qilganman. Men o'zim kelib bizdan ilm o'rganishga munosib odam topib keldim, yerga chopar jo'natgandim. Oqibati esa hammaga ma'lum. Yo'q, Andin. Seni yubora olmayman. Yubora olmayman. Hecham yubora olmayman. Seni yuragini vaqt davolaydi. Vaqt. Meni yuragim haqida nimalarni ham bilarding. Thank you.
ha rangi titrayapsanmi? Shu paytgacha bizning yurtimizda odam bolasini o'limga hukm qilishmagan. Ajoyib-ku. Jack Robinson. Sud kengashi seni o'limga hukm qiladi. Oson va tez o'lim topgin. Right now. Franga, vazifangni bajar. Jack, xiyonat qilmaysanmi? Yo'q. Hech qachon. Ko'z ko'rib, quloq eshitmagan jasorat. Qimirlamang. Bran. Jack, sumkada yonuvchi shishalar bor. Bu yerga kelmasliging kerak edi. Topdim. Margok, meni kechir. Ularni ushlanglar. Ranga, u o'lmaydi. Hech bo'lmasa buguncha o'lmaydi. Nima qilishim kerak? Nima qilishim kerak? Men burchimni ado etishim kerak. Meni quch. O'z uyimizdamiz. O'z uyimizdamiz. Sen meni qutqarding. Meni qutqarding. Jack, vaqtimiz juda kam. Izlagan narsalarimizni topishimiz kerak. Izimizga tushishlari mumkinmi? Menimcha ha. Nahotki. Qancha vaqtimiz bor? Ular bizni qo'llab yetishlari uchun zarur atrayatni tayyorlashlari kerak. Bunga taxminan 30 sekund vaqt kerak. 30 sekund? 30 sekund. U yerda 30 sekund. Bu yerda 3 soat u 2 sekund ketdik. Qara qilib amallaysan. Mayli, farqi yo'q. Ketdik. Jack. Bir narsani bilishing kerak. Mana. O'sha lovya poyasini qolgan qismi. Kimdir kesgan. Atay shunday qilishgan. Kim kesgan? Nega buncha tez chirigan? Tushuntirishga urinib ko'raman. Ketdik. Bu yoqqa yaqin qoldi. Jack, shoshma. Uzr. Seni ogohlantirmoqchi edim. Bu yerda qachondan beri bo'lmadik? Bizni dunyomizda bir hafta bo'ldi. Bizning kesa 7 yil. Ketdik. Yordam berishim mumkinmi? Ha, Zigini ko'rishim kerak. Bu juda ham zarur. Tushunmadim. Zigfrid McCain. U shu yerda ishlaydimi? Hozir u band. Otingizga xabar beraman.
Bu men, kompaniya prezidenti Jack Robinsonman. Favqulodda zarur ish. Unga hoziroq qo'ng'iroq qila olmaysizmi? Bo'pti. Yetti yil. Bir daqiqa. Anding. Anding, 44-ga chiqibman-da. Men qarg'ishni yengdim. 44-ga chiqmading. To'g'ri, 7 yil o'tdi. Lekin sen bir haftaga ulg'ayding xolos. You're right. Sen haqsan. Hali uni yengganim yo'q. Shunga ko'ra men o'lib bo'pman. U menga o'xshamaydi ham hatto. Good evening. Salom. Men soqchilarning boshlig'i Kentor Sprayman. Men Ziggini chaqirishni so'radim. Prezident Band, Mr. Robinson. Prezident? Prezident dedingizmi? Sir, Jonathan Robinson 7 yil avval dondaraksiz yo'qolib qonuniy ravishda o'ldi deb e'lon qilingan. Achinarli, lekin men qarshingizda turmanku. Uzr, sir, meni ilojim yo'q. Quloq sol, agar men noqonuniy ravishda tirik bo'lsam-da, sen bosib turgan mana shu yer menga tegishli. Shunday ekan, prezident McCain'ni top. Sekinroq. O'zingizni bosing. Xo'p, qarab ko'raman. Prezident Ziggi. Men rasman ishdan ketibman-da. Vaqtimiz chegaralangan. Bu yerda hech narsa aniqlay olmaymiz. Bu soqchi prezidentingni topib bermaydi. Mr. Robinson. Sen haqsan. Oching, ketdik. Eshikni buzing. Buzing. Sharang kiribdi, episkop jobasi. Tushunyapsizmi? Buni qandoq yo'g'irmoq kerak. Qandaydir odam Jack Robinson deyapti. Jack. Bosh bunga mas'ul bo'lgan. U kishi yana nima dedi? Zudlik bilan sizni topishni buyurdi, lekin juda o'xshar ekan. Faqat ingliz funtini olaman. Mana bu kamida 60 funt turadi. Bizni kutib tursangiz. Yaxshi. Balki qasrni ochib olarman. Devordan ochish mumkin-ku. Oppolanati. Hey! Bu yerda kim bor? Nima gap? Grafina Vilgelminani ko'rmoqchiman. U 6 yil avval qazo qilgan. Uzr, omon bo'ling. Bo'lishi mumkin emas. Shoshmang. Dasen. Jack? Dasen, bu men Jackman. Jack. Ey, xudo, tirikmisiz? Bu yerda nima qilyapsan? Marhamat, kiringlar, kiringlar. Sizni o'lmaganingizni bilardim. Marhamat. Shu yerda yashaysanmi? Ha. Sizga nima bo'lganini bilsam bo'ladimi? 7 yildan beri qayerda edingiz? Buni tarix o'zi. Really? Ha, albatta. Da sen, u bu yerda nima qilyapti? Anchadan beri menga ishlaydi-ku. Barcha ishlaringdan xabardor bo'lish uchun unga seni kuzatishni buyurgan edim.
qoyilman. Nariga dunyoda bo'lgansan, uni ko'rgansan, senga havasim keladi. Havas qilishga hojat yo'q. Avlodimiz boshiga tushgan kulfat biz ularga yetkazgan zarar oldida sariqchaqaga ham arzimaydi. Arzimaydi. Jack, vaqtimiz kam. Andin, bu grafinya Vilgelmina. Andin. Taxminimcha, senga bergan marjonim ish beribdi-da. Marjon aslida uniki. Men uni Jackka bergandim. Uni tanidingmi? Sen u yodammisan? U meni dunyomni xarob qildi. Ah, kechirasan. 400 yil ilgari yashagan Jack haqida gapiryapti. Kim haqida gapirayotganini bilaman. Uni men tarbiya qilganman. Nahotki. 1611 yili Lovia poyasidan tepaga chiqqan o'sha baxtiqaro yigit meni o'g'lim. Nahotki shunday bo'lgan bo'lsa. Tavqilanatni dasti uzun. Menga esa alohida qarg'ish tushgan. O'g'limni, nevaramni, chevaramni o'limini ko'rdim. Ular birin-ketin olamdan o'tishdi. O'zim esa yashab kelyapman. Asli ayb menda. Bu og'ir jinoyat zamirida. Mashhurlik onaizorning faqat o'z o'g'liga bo'lgan ko'r-ko'rona muhabbati yotibdi. Oh, meni o'g'lanim Jack. Endi hech qachon yetishmovchilik nimaligini bilmaymiz. Avval uni tinchit. O'ldir uni. Yo'q. O'ldira olmayman, yo'q. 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 Bo'lish mumkin emas, Vili. Sandr Delna. Siz o'ldirganmidingiz? O'g'limni bu jinoyatlarga yetaklagan ham menman. Chunki nafsimni quli bo'lganman. Ming afsuski, endi sen ham ulasan, Jack. Bu haqda o'ylash men uchun juda iztirobli. Bizga yordam berishingiz mumkin. G'oz bilan Chiltorni topishimiz kerak. Ularni qaytarsak, tavqilanatdan qutulamiz. Rostdanmi? Ha. Unda albatta topishimiz kerak. Bizni vaqtimiz kam. Gasen! Mashinamizni shayla. Xo'p bo'ladi. Meni bir rejam bor. Zeleniy choydan OO aksiyasi endi chistulda. Xarid qiling va tilla uzuk yutib oling. Qadam bosing. Gigabaytlar oling. Sizdan qadamlar, bizdan giglar. Gigiglar. Qadamlar uchun giglar. Beeline bilan birga qadam bosing. Gigabaytlarga ega bo'ling. Beeline yetakchi, ishonchli, innovatsion. Pepsi. Futbol bilan ham nafas bo'l. Fitolizin tabiatning o'zi buyraklaringiz haqida qayg'uradi. Polifarma kompaniyasi mahsuloti. Yana nima bo'ldi? Qorni dam bo'lgan. Bolaga nima bo'ldi? Qorin sanchiqlari hech o'tib ketmayapti. Unda Bobotik bor. Bobotik qorin og'rimasligi uchun Polshada ishlab chiqarilgan, 7 yoshgacha bolalar uchun mo'ljallangan.
yangi taassurotlarni qarshi ol. RC Cola. Kasallanishni boshlayapman. Doktor, mum pastilkalari zarur. Bu yo'talni bartaraf etishga ko'maklashuvchi. Ilmiy bilimlar va fitodavolashdagi tajribaning majmuasidir. Endi ancha yaxshiman. O'zing doktor mum pastilkalarini ta'mini tanla. Lola, xayrli tong. Salom, eskizlarni tanlashda yordamingiz kerak. Lola, suratga olish maydoniga chiqing. Qayerga nima deysan? Suratga olishchi. Yaxshisi xushbo qahva bilan boshlaganimiz ma'qul. Xushbo'y Nescafe Gold mayin va boy ta'mining bor kuchini his et. Nescafe Gold eng qadrli onlar uchun. Nestle sifati. Coca-Cola'ning haqiqiy ta'mi. Chidab turish mumkin emas. Nistajanush haqida nima deya olasiz? Menda u bilan hammasi o'z vaqtida. Sutni yoqimli ta'mi. Nistajan bilan qornim uxlashimga xalaqit bermaydi. Siz ham xalaqit bermang. Haqiqatan ham, noyob ilritri laktobakteriyalar va prebiotiklar sababli nistajan aksar kichkintoylar uchun ma'qul keladi. Endi bu isbotlangan. Да, вкус. Зелёный чай, лимон и фарблен. Juda ko'pdan beri nachil torni ko'rdim, nag'ozni. Lekin qasr tagida eski yurtola bor. Urush davrida oilaviy boyliklar o'sha yerda saqlanardi. Unaqa xilvat joy hech qasrda yo'q. Ayniqsa tilla tuxum qo'yadigan g'oz uchun. Yer to'lani yashirin eshigini faqat oila kattalari bilishadi. Shu yerda bo'lsa kerak. Bora qol o'g'lim. Xazinani top va hammamizni qarg'ish balosidan qutqar. Qutqar. Vaqtimiz qoldi. Barini bir soat. Ehtimol ozroqdir. Jack. Jack. Yetti yil o'tgan qabul qilarmiki, nima deysan? Yaxshi. Yo'q bo'lsa kompyuter meni tirik deb hisoblaydi. Menga qarangin, nima bo'lgan taqdirda ham sizni dunyoyingizni o'sha g'oz saqlab qoladi xolos. Men gardan do'stman. Bu ahvol qarang. Nima zo'r? Shoshma. Yes. Jack. Tirikmisan? Tirikmisan, og'ayna? Hozircha tirikman. Andin, bu vidas. To'q sarob gullarni kashf qilgan olim shu. Rahmat. Gaga qayerda? Nima qildinglar uni? G'oz qayerda? G'oz. Uni oti Gaga mi? Ha, ismi ismiga mos ekan.
Hammasi ham o'xsharkan, lekin u yerda yo'q. Uni jamoasi. Bular oddiy g'ozlar. Gaga. Sizni kimligingizni bilmadim, lekin uni bu qadar jonlanib ketishini endi ko'rishim. Bu yer qanaqa joy o'zi? Bilaman, bilaman, Jek. Uni tobi yo'q. Lekin Ziggy tilla tuxum qo'yadigan shunaqa g'ozlarni ko'paytirishimizni talab qilyapti. Chiltor qayerda? Chiltor? Chiltorsiz u tuxum qo'ya olmaydi. Kuysiz deng. Ziggyni qandaydir sozandalari bor. Hozir. Uni qanday olishimiz mumkin? Ehtimol qandaydir kodi bordir. Menga aytishmagan, Jek. Men uni boqaman. Avtomat yordamida qonidan, tuxumidan namuna olaman. Bu mitti xazina bonni oldiga hech kimni qo'ymayman. Mana, oldim. Bo'shatib yubordi-ku. U bilan qasrda tanishdim, degin. Nima bo'ldi? Tez Mr. McCain bilan bog'laning. Andin, to'xta. Jack, u o'zini yo'qotibdi, gapira olmayapti. Qayoqqa? Chiltorni topish kerak. Qayerdaligini bilmaysan-ku. Yordam berarsan? Vidis, qadimiy asboblar hali ham qasrdami? Ha, ajoyib kolleksiya, bopsimiz qadar. Chiltor ko'zni quvontiradi. Qayerda, Vidis? Qayerda? Qayerda? Hozir. Bu ish bilan hoziroq shug'ullaning. Lekin juda ehtiyot bo'ling. Tushunarlimi? Vidis bilan bog'lansangiz, menga xabar bering. Buyoqqa. Ey xudo. G'ozni gapira olmasligi tabiiy. Har kuni 15 ta tuxum. Soatday. Qo'yilmi? Shuncha payt. Bo'lmaganimni qara-ya. 23-chi hudud. 23-chi hudud qabul. Men Vidisman. Signalizatsiya ishlab ketdi, tinchlikmi? Qandaydir texnik nosozlik, hech qisi yo'q. Soqchilarga xabar qiling. Hojat yo'q, hammasi joyida. Soqchi, soqchi, qabul. Eshitdim, eshitdim, hozir boraman, hozir boraman. Ketishim kerak. 30 sekund vaqtimiz bor, o'qtay uching. Eski shamolotish tizimi to'g'ri qasrga olib boradi. Bu loyihani rimliklardan o'g'irlaganmiz. Rimliklar esa yunonlardan. Chopinglar, men ularni imkon qadar tutib turaman. Jack, yomon reja emas, hammasi joyida. Ziki, ikkoving meni loyihamni tasdiqlamaganlaringdan xafa bo'lgandim. Xayriyat, hammasi ortda qoldi. Vidis, men sendan uzr so'rashim kerak. Rahmat senga. Senga rahmat, Jack. Ehtiyot bo'l, bora qolinglar. Omad yor bo'lsin. Para, g'oz qochmoqchi bo'ldi. Endi hammasi joyida. U hech qachon bunaqangi xushnud bo'lmagandi. Narrab olin, iltimos. Men Jack Robinsonman, bu yerda hamma narsa meniki. O'n cho'ntagimdagi guvohnomani olib ko'rish olmasang. Bunga hojat yo'q. Biz bitta avlodmiz. Ey xudo.
Jack, o'zingmisan? Salom, Zegim. Seni o'lib ketgansan deb o'yladik. Kim bir quchoqlashaylik, Jack. Mr. Skrik, odamlaringizga ruxsat bering. Mayli, mayli, mayli. Boringlar, boringlar. Hech qanaqa xavf-xatar yo'q. Boringlar. Minnatdorman sizlardan. Jack, ko'rinishing rasvoku. Shunday bo'lsa-ham, sog' omon ko'rganimizdan xursandman. Andin Boziki. Siz bilan Jack yo'qolib qolgan kuni ko'rishuvdik, chog' Andin. Shunday emasmi? Menga bor haqiqatni aytmoqchi bo'lib turding. Haqiqatni? Ulgura olmaganimdan pushaymonman albatta. Lekin otang sen bunga har tomonlama tayyor bo'lganingdagina aytishni iltimos qilgandi. Nahotki. Menga qara, Jay, sen baribir ishonmasding. Bilib qo'yishing kerakki, bobong o'ldirgan devni g'ozi seni oilaviy mablag'ingni barpo etgan. Bu g'oz har kuni 250 ming dollarlik tilla tuxum qo'yadi. Darvoqe, bu joning 420 yoshga kirgan. Men bu tarixni boshqa jihatini bilaman. Eshit, men hozirgina o'sha devlar mamlakatidan qaytdim. Ular meni sud qilishdi. Agar g'oz bilan chiltorni qaytarmasam, ular meni o'ldirishlarini aytishdi. G'oz bilan chiltorni qaytarmasang o'ldirishar ekanman. Lekin Jack, men ularni senga bera olmayman. Bilaman, kimdir lobya poyasini kesib tashlabdi. Har holda bu seni ishing bo'lishi kerak, yangi prezident. Bilasanmi, bor mol-mulkni meni nomimga o'tkazish to'g'risidagi vasiyatnomangni o'zgartirishlardan qo'rquvdim. Lekin hech kim daxl qilmadi. Seni uylanmagan deb meni otangda yaxshi ko'rishingni hamma bilardi. Men rostdan ham seni otamda yaxshi ko'rardim. Bilaman, romlik qilyapman. Axir biz qimorxonadamiz-ku. Ha, tarki odat amri mahol. Uylanmasligim, farzand orttirmasligim borasidagi dono maslahatlaring ham aslida romlik ekanda. Jack, ular kelishyapti. Ota qol, Ziggy. Boshqa ilojim yo'q. Lekin g'ozdan ayrilasan. Nima endi? Robinsonlar tavqi la'nati senga o'tadi. Bilmaysan, agar men o'lsam, bu g'oz faqat qovurdoqqa yaraydigan oddiy tuxumlar qo'ya boshlaydi. Shunday bo'lgan taqdirda ham meni zakiramda 25 milliard dollarlik tilla bor. Unchalik ko'p emas, har holda menga yetadi. Tentak. Yo'q, men tentak emasman, ochko'zman. Barcha boyvachchalarga xos xususiyat bu. Men barcha nafsi hakalak otganlarni eng ulug'iman. Tegmeyler menga. Nahot ki bu meyman. Tasodif, uzrim, men istamagandim. Shunchaki eski odatim bu. Harbiy xizmat
katta bo'lganman. Sen qo'rqding. Qayta yo'lat. Elektrlishlar urushda. Yarachi 400 yildan beri chakagimda ochkanim yo'q. Ilk 100 yilda salqin bo'ldi. Soq ko'rib ketdim. Keyin dunyo haqida shunaqa falsafiy haqqoniy fikrlar menda qaynay boshladi. Lekin qanday aytishni iloji bo'lsa, haymaylik bu yog'i tushdanli ku. Jack Robinson, bizni dunyoyimiz ahli sendan juda minnatdor. Garmoniya, yangi kun sharafiga birorta kuy chalib bermaysanmi? Chala qol azizim. Men shuning uchun yaratilganman. Men bilan ketasanmi? Bu yer mening vatanim. Go'zal istiqbol qayta tiklandi. Sen qola qol. Ilojim yo'q. Imkon bor-u, iloj yo'q. Nimaligini tushunasan-ku. Eshityapsan? Magok ruxsat berdi. Lekin hozir ketsang, hech qachon qaytib kelmaysan. U boshqa bordi keldi bo'lmaydi deb qasam ichdi. Ilojim yo'q. Vatanga qaytishim shart. Yana Jackdan ayrilmoqdaman. Lekin bu safar haqiqiy Jackdan.
Bir necha yil avval 5 mm yog'in yog'adigan lalmi yerlarda ham yetiladigan tez pishuvchi nohat navini kashf qilgandik. Agar shu xildagi donlar, sabzavotlar, mevalar yaratilsa, unda butun dunyoda ocharchilikka chek qo'yilgan bo'lardi. Kechirasiz. Mablag'ni qayerdan olmoqchisiz? Kompaniyamiz bor pulni shu ishga sarf qiladi. Robinson International mablag'i 200 milliard dollardan ortiq. Ha, shunaqa. Jack imkonsiz narsani amalga oshiramiz deganda. E'tiboringiz uchun rahmat. Korporatsiya prezidenti menga devlar hamla qildi demoqda. Tavqilanat olindi. Sen asl haqiqatni anglagan birinchi Robinsonsan. Umid qilamanki, oxirgisi hammas. Tasavvurimga ham sig'maydigan haqiqatni bilishimga yordam berdingiz. Hayotimni o'zgartirib yubordingiz. Rahmat sizga. Nihoyat o'zimni odam bolasi ekanligimni angladim. Qalbingga quloq tut, u aldamaydi. Yasha, yasha o'g'lim. Azamatim. Yildan beri uxlaganim yo'q edi. Джулиетта. Doim buyrug'ingizni bajarganman. Odam tanlashda adashgansan. Men sinchi emasman, kutubxonachiman. Endi kechdir bilaman. Lekin uni ko'rishim kerak. Bu juda zarur. Xiyonat qilmaysanmi? Men bilan qola qol. Dev, suyagingni yeturman talqon, keyin undan yopajakman non dedi. Nega devlar albatta yomon bo'lishi kerak? Ertaydi shunaqada. Devlar yaxshi bo'lsa-chi? Unda Jack qanday boyib ketardi? Bilmasam, siz kattasiz, siz bilishingiz kerak. Bu holda ular birga yashashmasdi. Birga yashashmasdi deb kim aytdi? Qarashga qo'rqayapman, nahotki o'zingsan.
Senga bir gap aytishim kerak. Seni sevaman. Ha. Nima ha? Aynan shuni aytmoqchi edim. 3 oy. Esimdan oqib qolishimga sal qoldi. Sizlarda 3 oy, bizda esa 6 soatgina. Magok sen bilan vidolashib kirishim uchun bularni berdi. Har ehtimolga qarshi qo'shimcha ham oldim. Balki birga qaytarsan. Nima deysan? Birga qayoqqa? Ehtiyot bo'l. Sumkamni ol. Qancha vaqtimiz bor? Bir hafta. 7 yil chakana vaqtmas. Nima deb o'ylaysan? Seni uchar shishalaring necha kishiga yetarkin? Nima edi? 7 yil ichida Robinsonlar ancha ko'payib qolsa kerak deyman. O'shandan buyon ular bu dunyoda ham, u dunyoda ham baxtli hayot kechirishmoqda. Chin dildan istasang, imkonsiz narsa ham amalga oshgay.